Bitta заправка bilan, xudo xohlasa, trassada 1000 kilometrda пробег ini dirs dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Hamma yog'i original jihozlari bilan установка qilib berildi. 90 talik gaz balon, Belarusiyada ishlab chiqarilgan gaz balon maksimal darajada ichkariga kirgizilib, овальный chanalar bilan чётко qilib установка qilib berildi. Har doimgidek programma, прошивка, motor, коробка o'zini pultiga zavod qilingan. Hamma yog'i ichida qilib berildi bonusiga. Xo'p, блок управления miz original Optima Pico Polshaniki. Elektron sistema, map датчик, suv датчик, включатель gacha Polshaniki. Форсунка miz Valtek, итальянский, reduktorimiz Atiker турецкий reduktor bo'ldi. Hid chiqarmasligi uchun итальянский фагмент shlangalardan foydalanadi. Kimga shunday sifatli va tezkor va ishonchli xizmatlar kerak bo'layotgan bo'lsa, bu komplektatsiyamizga 1 yil garantiyasi bilan установка qilib beramiz. Xudo xohlasa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada плюс belgisini qoldiring, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Sizga qaysi avtomobilga metan yoki propanning narxi, установка ni narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, uni ham kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, albatta sizga javob yozib o'tamiz. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud.